Ketdi. Qaytaraman dedimi? Давай, Husan aka. Gazini bosing. Qara. Voy, men qaytaraman deganman. Qara. Ay, jonga. Qayt. Давай. Hey. 4 kiloli, 5 kiloli endi qaytar. Nechi kiloli? Chiqib kelyapti normalisi. 30 ichida. 30 ichida de bilan. Ha. Amalla. Hoy, joningga joning chiq. Ha, chiq. Chiq, chiq baqa, ha? Yomon. Aka, video o'chirib tursang ham. Ha, давай, давай, chiqaravering. Yo'q, qotib qoldi. Ha, bo'shatiring, ozgina bo'shating, qo'yib yuboring. Qo'yib yuboring bu. Ha, Bo'ldi, endi sekin torting endi. Qani? Tort. O'tiribdi-de faqat. 30 ichida de. Tortavering endi. Ha? Ya леска. E, baquvvat. Baqatmi? E, tort. Ya, anavi yopsangchi friksionni. E, o'yni. Sen uni unaqa qilma. Tort. Qo'yib yuboring, qo'yib yuborib yo torting, qochib Tort, ketadi. tort. Chiqadi. Bunisini tortaman. 100%. Давай. Chiqar, chiqar. O, mana kelyapti. Kelyapti. Kelyapti, давай. Tort. Uh, бля. Biznes Boyagina kelyapti. qaytaraman dedim. Ha, kelyapti, kelyapti. Zo'ri kelyapti. Tort. Men aytganman, boya qayt ketdimi, qaytaraman degan. Qaytadi, qaytadi. Husan aka qaytadi. Qaytadi dedim, Mana qaytadi, mana kelyapti mana. Qani? Qani? Ukam, qara, qara. Keldi Hasan aka. Ay, joningga joni. Kel. Hech qani? Hasan aka qiynalib ketdi. 30 ichida de, uka. Ay, bu o'tishida, e. Hali chiqmadi 30 ichida. Ko'rasan. Hoy, mana. Bir dumi ko'rindi lekin. 1 metr qoldi. Ana keldi. Ana keldi, keldi. Maydaroq ekan. Ha, o'tdan chiqdi. Ya, давай, давай, давай. Tort. Kelyapti, kelyapti. Qara, qara, qara. Oy. Tortib. Ha, нормально. Voy. Joningni. E, Tort. давай, давай, yana ozgina tiqing, tiqing. Voy, e. Joningni ilimda. Voy, бля, gap yo'q. Mana Ilimda. Men aytdim Voy, boya. ikkita ham bor. ikkita, ikkita. U, anuni ham. Usha. Voy, бля, ikkita. Voy, usha. Ikkita, ikkita ushlang. Ushlang, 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 oting. Voy, бля, Husan aka. Voy, Husan aka. Nima qildingiz? Voy, ikkita. E, ikkita ilingan ekan. E, nima qildingiz yana? Yana qo'yib yubordingiz, bori. E, бля. Ikkita ekan. Boring, kiyimingizni almashtiring endi. Kiyimim bor. E, nima mashqqa olib chiqib qo'yib yubordingiz? E? Xudolar. Xudo beraman desa ikkita beradi. Bittasi qolib, bittasi ketdi. E, ushla keldi, bittasi ketdi. Давай, давай, yo. Ay, jalla. Gap yo'q. Husan aka, Ay, jalla. ikkita ekan, ha. O'shanga og'ir kelgan ekanda. Ey, tortish kerak edi. Bagansi tortish kerak. Nima yiluvdingiz bunga o'zi? Навеска, ikkita навеска uruvdi. Bu ham ketadi hozir. O'chir, o'chir, anaqa sobir. Ikkita навес.